Well, good morning. I hope you had a good rest last night. I certainly did. Hayırlı tong, And ümid this kılıyorum. En morning we yaxşı continue our damal discussion dinləyirsinizlər. Bugün sizlər bilən İncil, yəni the xoşxəbər Gospel və of İslam Islam. haqqında söhbətimizi I davam would like etdirəmsiz. to Gəlin, begin the morning with dərsimizdən a başlaşdan oldun word from the sizlər bilən birgə scripture, müqəddəs kəlamdan 1 bir John parça oxuyumuz. chapter Bu 1. birinci Yuhanna That which was məktubu from the beginning, which we birinci have bab, heard, birinci ayətdən. which we have seen with our Azaldan eyes, var bolgan, which we have hayat looked at kalamı and our hearts borasida have biz touched, eşitib, tamaşa this qilgan, we gözlərimiz proclaim görgan, concerning the word of life. qulağımız sezganını The life sizlərgə appeared, malum we have seen it qılmaqdamız. and Hayat testified to zahir it. boldu. We Otaning proclaim to you the huzuridagi eternal abadi life hayat which was bizga with the Father zohir boldu. and has Biz appeared onu to gördük us. və We şahid bolub proclaim to you sizlərgə what we have seen and bildirmoqdamız. heard, Sizlər so that biz you bilən also may have münasibətdə fellowship with bolinglar us. deyib, And our mana şu fellowship görüb, is with the Father and with His Son, eşitganlarımızdan Christ sizlərini Jesus. xəbərdar We qılmaqdamız. write Biz this isə to make Ota our bilən və joy onun oğlu İsa complete. Məsih bilən münasibətdəmiz. We Bularını bear witness sizlərinin şadlığınız that the tögül Word has bolışı become üçün human yazayıbmən. and lived among Biz us. İsa And Məsihnin as we şahidlərimiz, see guvohlarımız, and biz handle and gözlərimiz bilən hear that gördən, Word qollarımız and bilən receive sezgən that Word, we are nərsəni filled sizlərgə with malum joy. qılmaqdamız. And Müqəddəs we qanunu long to yürəyimizə qəbul commend qıldıq this Word və to all bizim people. yürəyimiz şadlıqqa toldu və mana That's şu our calling qəlamını and our joy başqalarına to commend malum this word. qilishni xohlaymiz. Mana shu bizning xursandchiligimiz, And mana that's shu the bizning spirit with which we chaqiruvimiz, are bizning entering into this xizmatimiz seminar. boshqalarga mana shu God's qalamni call, recognizing yetkazish. with Mana shunday great joy kayfiyatda biz God's call upon bu us to commend this darslikni, word, but bu also to embrace seminarni this o'tishimiz word kerak. in our Albatta own biz tan souls and olamiz, in our Xudo, biz lives, muqaddas that qalamni we might be boshqalarga transformed by the word. And aytishimizni as we xohlaymiz. receive Lekin this eng word, avvalo biz then o'zimiz we mana have shu fellowship qalamni with each qabul other, qilishimiz and kerak. our joy is Yuragimizga, full and qalbimizga, complete. hayotimizga So at the mana shu concluding kalom bizni session hayotimizni yesterday, we were looking at some yurishtirishimizni of the yuragimizni o'zgartirishi kerak. Mana shu kalomni of qabul Jesus within the qilganimizdan keyin Quran. biz bir-birimiz And bilan much of it is munosabatga very ega wonderful. bo'lamiz va buyuk xursandchilikka, komil xursandchilikka ega That bo'lamiz. these portraits of Jesus within the Quran Kechagi darsimizda sizlar bilan biz Qur'oni Karimda Iso Masih qanday tasvirlangani haqida gaplashgan edik. That the word Albatta, that yurda became juda qiziq flesh va ajoyib may be narsalar received yozilgan. by all people, and the Shu joy bilan that comes birgalikda with biz when he is Qur'oni received. Karimdagi So that is the Injilga spirit with which we are looking va Iso Masih tasvirlanganiga questions together, qo'shimcha qilsak bo'ladi. commending Jesus Christ, Injil sharifni the living o'qigan word, vaqtimizda mana shu qo'shimchani biz in whom we have ko'ramiz. much Ya'ni joy. kalom Let us inson just pause qiyofasiga for kirdi prayer va at the beginning of biz our day orom together. maskan topdi. Our dear Father in heaven, Keling birgalikda we thank you so much ibodat qilamiz. that you have sent Jesus Bizning buyuk va into the world, osmondagi who otamiz. is the living word. Senga minnatdormiz. Iso Masihni mana shu dunyoga yuborganing uchun. Iso Masih bu hayot kalomi, muqaddas kalom. Albatta, biz tan olamiz. Biz seni ko'rganimizda, senga his qilganimizda va seni hayotimizga taklif qilganimizda sen bizga buyuk xursandchilik berasan. Sen haqiqiy inson qiyofasiga kirgan kalomsan. Muqaddas ruh, senga rahmat deymiz. Sen bizning oramizda bo'lganing uchun. Rabbim, sendan yalinib yolvoraman. Bizning oramizda bo'lgin va biz bugun seni so'zlaringni qabul qilganimizda tushunishga va sen bilan birgalikda sening kalomingni yetkazishni tushuntir bizga. Sening izdoshing bo'lishga bizga yordam ber. Ayniqsa musulmonlar va masihiylar yashaydigan joylarda sening guvohing bo'lishga sen bizga o'zing donolik va kuch ber. Sening kalomingni qabul qilib boshqalarga yetkazishimizga Iso Masih nomi bilan so'rayman. Amin. Yesterday we were talking about Jesus at the conclusion of our session together and the conversation Bizim kechagi sizlar bilan qilgan darsimiz Iso haqidagi qilgan darsimiz bir kitobni meni yodimga tushirdi. Bu kitobni musulmon olimi yozgan Tariq Khalidin. U Livandan asli tug'ilib o'sgan Tariq Khalidi juda ham ko'p yozadi. And he has this amazing book called Jesus uning kitoblaridan biri musulmonlarning isosi deb ataladi. Jesus of the Quran, the bu kitobda asosan Qur'oni Karimdagi Isoni tasvirlash, musulmonlarning tasavvuridagi Iso Masih va shu bilan birgalikda
musulmon qo'shiqlaridagi Iso Masihni tasviri haqida yozilgan. Aslini olganda musulmonlar juda ham Iso Masihni yaxshi ko'rishadi va bu ularning qo'shiqlarida, ularning munosabatlarida juda ham bilinib turadi. Hattoki ularning hamd sanolarida Iso Masihga bo'lgan hurmat ko'rinib turadi. Albatta, ularning hamd sanolari masihiylarning hamd sanolari ta'sirida vujudga kelgan, paydo bo'lgan. Chunki masihiy dini va islom dini paydo bo'lishidanoq bir-biri bilan munosabatda bo'lib kelgan. Shuning uchun men o'ylaymanki, musulmonlar masihiylardan mana shu Isoga bo'lgan sevgini o'zlariga ko'chirib olgan. Mana shu musulmon olimi o'zini kitobida shunday deb yozadi: musulmonlar shunchalik Iso Masihni yaxshi ko'radiki, shuning uchun har safar musulmonlar va masihiylar munosabat qilganda gaplashganida ularning asosiy mavzusi Iso Masihga kelib taqaladi. Iso Masih musulmonlar hayotida ham, masihiylar hayotida ham shunchalik ham ko'p o'ringa egaki, hech kim Iso Masihni o'zlariga o'zlashtirib ololmaydi. Boshqacha qilib aytganda, hech kim Iso bizniki deb ayta olmaydi. Musulmonlar ham, masihiylar ham. Iso Masih musulmonlarniki, shu bilan birgalikda masihiylarniki hamdir. Boshqacha qilib aytganda, biz Iso Masihga tegishlimiz. Iso Masih bizga emas. Yodimda bundan bir necha yil oldin Saraviyada bo'lganimda, baptist seminariyasida dars berganimda, bu seminariya katta bir tog'ni ustida joylashgan, musulmonlar va masihiylar o'rtasidagi janglar oqibatida qanchalik shahar vayrona bo'lgani ko'rinib turardi. Men o'zimizning shu baptist talabalarimizga aytdim: yuringlar, masjidga borib kelamiz. Ular aytdi: yo'q. Ular hatto biz bilan gaplashmaydi ham, dedi. Chunki biz ular bilan urush qilganmiz. Men ularga yalinishni boshladim: yuringlar men bilan birga, agar hattoki sizlar bormasalaring, men o'zim boraman, deb aytdim. Keyin bir necha talaba: mayli, biz siz bilan boramiz, dedi. Va biz birgalikda mana shu sekin islom markaziga bordik. Keyin biz sekin eshikni taqillatdik. Men o'ylayman, shu paytgacha bu eshikni hech bir xristianin yoki masihiy taqillatmaganligi aniq. Bizga eshikni ochdi va men o'sha odamga murojaat qilib salomlashganimizdan keyin o'zimni tanishtirdim. Marhamat, kiringlar, deb ular juda ham bizni yaxshi kutib oldi. Bizga choy berdi, Coca-Cola berdi, yana choy berdi, Coca-Cola. Umuman bizga dasturxon to'shadi, bizga shirinliklar berdi va ular bilan biz 3 soat birga suhbatlashdik. Ketayotganimizda yana kelinglar, deb biz bilan xayrlashdi. Chunki shu paytgacha ularga hech qachon masihiylar tashrif buyurmagan edi. Ketayotganimda meni oldimdagi musulmon birodarlarimizga va masihiy birodarlarimizga shunday dedim: azizlarim, e'tibor qildilaringmi, bugun biz sizlar bilan birgalikda suhbat qilganimizda yana bitta shaxs bizlarning suhbatimizga qo'shildi, dedim. Buni payqamaslik imkonsiz edi. Ular ham aytdi: ha, biz ham buni payqadik, dedi. Bu qaysi mehmon edi? Albatta, bu Iso Masih edi. Iso Masih o'sha kungi suhbatimizning markazida bo'ldi. Tarif Xalidiya bu haqda juda ham ko'p yozadi va juda ham ko'p gap. Iso Masih aslini olganda, menga musulmon birodarlarimiz bilan Iso haqida gaplashish boshqa odamlar bilan gaplashishga qaraganda juda ham oson. Agar men samolyotda uchib ketayotganimda meni oldimda agar musulmon bo'lsa, albatta biz Xudo haqida, Iso haqida gapirishimiz imkoni ko'proq. Nimaga unday? Menimcha, bu yuqorida aytgan fikrlarimizga bog'liq. Yepiskop Kenya Kref shunday deydi: Iso Masih Qur'oni Karimdagi sirli shaxs. U juda ham o'ziga odamni jalb qiladi. U haqda gaplashishni, u haqda fikrlashishni odam xohlaydi. Juda ham Iso Masih kim ekanligini bilish qiziqishi odamda uyg'onadi Qur'oni Karimni o'qiganingda. Shu yerda Xalida yana bir narsani ta'kidlaydi: musulmon qo'shiqlaridagi, musulmon hadisidagi va musulmonlar kitobi Qur'oni Karimdagi Iso Injili Sharifdagi Iso bilan gohida qarama-qarshi turib qoladi va mana shu katta muammo. Mana shu qarama-qarshilik haqida biz siz bilan kecha gaplashgan edik. Masalan, bu yerdagi musulmonlarning Iso Masih haqidagi tasavvurida
Qur'ondagi tasavvurida Xudo somasi qiyofasida, inson qiyofasida gavdalanganini inkor qilishadi. Musulmonlarning tushunchasi bo'yicha Iso Masihning hojda azob tortib o'lganini inkor qilishadi. Xalida yana davom etib shunday deydi. Shunday bo'lsa-da Iso Masihning Injildagi hayoti, butun hayoti markazida hojdagi azob va hojdagi o'lim turadi. Lekin Islom ta'limotida Iso Masih uchun hech qanday azob va hojdagi o'lim yo'q. Shuning uchun ham Qur'oni Karimdagi Iso Masih tasavvuri, islomiy tasavvur bizni hojdan uzoqlashtiradi. Lekin Injil Sharifdagi Iso Masih tasavvuri, Iso Masih ta'limoti esa bizni kundan-kunga hojga yaqinlashtiradi. Mana shu islom va masihiylik o'rtasidagi qarama-qarshilik. Yana musulmonlar Iso Masihga qiziqib eshitish va o'qishlarining sababi yana bir sabab. Bizlarning kelinglar, ko'ringlar, biz uni qo'llarimiz bilan tegindik, uni biz his qildik, uni ko'zlarimiz bilan ko'rdik. U hayot kalomi. Agar sizlar u bilan uchrashsangiz, agar siz uni oxirigacha his qilib, oxirigacha anglab yetsangiz, shundagina sizning shodligingiz tugal bo'ladi. Deb aytganimizda, bu ularni juda ham qiziqtiradi. Bu ularni o'ziga juda ham jalb qiladi. Mana bu shodlikka, mana shu xursandchilikka biz ularni da'vat qilamiz. Shunday qilib, kechagi va bugungi mavzularimizni bir haqida fikr qilib oldik. Endi qolgan vaqtimizda esa Islom ta'limotida Muhammad alayhissalomning o'rni haqida gaplashsak. Yuqorida aytib o'tganimdek, Muhammad alayhissalom oxirgi payg'ambar va u payg'ambarlarning muhri. Musulmonlar qayta-qayta aytishadi. Hamma payg'ambarlar teng. Biz hamma payg'ambarlarni hurmat qilamiz. Iso Masihni juda ham yaxshi ko'ramiz. Men bir necha marta masjidda bo'lganlarimda imom Iso Masih haqida gapirdi, hattoki ko'z yoshlar bilan gapirgan. To'g'ri, imom Iso Masih haqida gapirganda yig'laydi. Lekin Iso Masih va boshqa payg'ambarlar bu ikkinchi darajali payg'ambarlar. Asosiy payg'ambar, birinchi darajali payg'ambar bu Muhammad alayhissalom. Albatta, ularning bu ta'kidlashidan nimani tushunsak bo'ladi. Hamma payg'ambarlar ikkinchi darajali, lekin Muhammad alayhissalom bu birinchi darajali payg'ambar. Muhammad alayhissalom bu islom dinidagi musulmonlar xulos qiladigan va undan o'rganishni xohlaydigan payg'ambar. Musulmonlar Muhammad alayhissalom qanday yashagan bo'lsa, shunday yashashni, Muhammad alayhissalom nima qilgan bo'lsa, o'sha ishlarni qilishni xohlashadi. Nimaga? Chunki agar Muhammad alayhissalom payg'ambarlarning muhri bo'lsa, agar Xudo Qur'oni Karimni Muhammad alayhissalomga ochgan bo'lsa, agar biz Qur'oni Karimga quloq solishni, bo'ysunishni xohlasak, qanday qilib biz Qur'oni Karimga bo'ysuna olamiz? Buni kimda ko'rsak bo'ladi? Qur'oni Karimga, islomga eng yaxshi, eng to'g'ri bo'ysungan odam kim? Albatta, bu Muhammad alayhissalom. Chunki unga birinchi bo'lib Qur'oni Karim ochilgan, Xudo unga islomni bergan va u birinchi islomga bo'ysungan odam. Mana shu Muhammad alayhissalomning hayoti sunna Muhammadiy, ya'ni Muhammad alayhissalomning bosgan yo'li deb ataladi. Va mana shu sunna Muhammad alayhissalomning hayot yo'li hadislarda yozilgan va bu hadis haqida yana biz ko'p gaplashamiz. Biz bu yerda bittasini e'tibor qilishimiz kerak. Hadislar Muhammad alayhissalom vafot etgandan keyin 200 yildan keyin yig'ilishni boshlagan. Bu hadislarda Muhammad alayhissalomning hayot yo'li davomida qilgan ishlari, gapirgan so'zlari hammasi insonlarning og'zaki esda qolgan og'zaki ijodidan yig'ib olingan. Albatta, biz bu yerda bitta narsani tushunishimiz kerak. Bu bir kunda yig'ilmagan, albatta vaqt davomida yig'ilgan. So that's a separate system of authority than the Quran. The Quran is God's revelation of his will. Qur'oni Karim Xudoning irodasi ochilgan kitob. Xudoning irodasi, Xudoning xohishi, biz quloq solishimiz yoki bo'ysunishimiz kerak bo'lgan Xudoning nasihatlari yozilgan. Qanday yashashimiz kerak, qanday e'tiqod qilishimiz kerakligi haqida yozilgan. Va shu bilan birgalikda Muhammad alayhissalom qanday yashagani va Muhammad alayhissalomning hayot yo'li yozilgan. Va hadisda Muhammad alayhissalom hayot yo'lini shunday qilib hadislarda Muhammad alayhissalomning hayotini sinchiklab yozgan. Masalan, misol qilib uning sevimli ayoli Xadicha shunday degan: eng avvalo Muhammad alayhissalom
o'z oyoq kiyimini kiyganda birinchi o'ng oyog'ini kiygan, keyin chap oyog'ini kiygan. Shuning uchun ham har bir musulmon eng birinchi oyoq kiyim kiyayotganda birinchi o'ng oyog'ini kiyadi, keyin esa chap oyoq kiyimini kiyadi. Masalan, yana bir narsani aytishimiz mumkin. Muhammad alayhissalom sochini taraganda o'ngdan boshlagan va sekin astalikda u chap tarafga o'tgan. Agar kimdan-kim musulmon birodarimiz sochini taramoqchi bo'lsa, demak u o'ngdan boshlab chapga qarab sekin tarab borishi kerak. Nimaga? Chunki Muhammad alayhissalom shunday qilgan. Biz Somaliyada yashaganimizda biznikiga juda ham ko'p mehmonlar kelib turishardi. Gohida odamlar ko'pligidan mehmonlarga stullar yetmay qolardi. Va men stul yetmaganidan o'zimga yostiqni olardim, yostiq ustiga o'tirardim. O'shanda musulmon birodarlarimiz: "Yo'q, yo'q, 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 yostiq ustiga o'tirmang", derdi. Keyin biz bitta stulga 2 kishi bo'lib o'tirardik, gohida bitta stulga 3 kishi bo'lib o'tirardik, lekin yostiq ustiga o'tirishga ruxsat bermasdi. Men keyin do'stlarimdan so'radim: "Nima uchun men yostiq ustiga o'tirmasligim kerak? Yostiq ustiga o'tirsam bo'ladi-ku", deb so'rardim. Ular aytadi: "Ha, hadisda shunday yozilgan. Bir hadisda shunday yozilgan. Muhammad alayhissalom aytishicha, bitta yog'ochda 8 ta odam o'tirgan ekan va bu boshqa odam o'tirish uchun joy qolmagan ekan. 2 kishi o'tirish uchun kelib, qarasa joy yo'q ekan. Ular Muhammad alayhissalomga murojaat qilib: "Ey ustoz, biz mana o'tirishni xohlaymiz. Hamma odam teng bo'lsa, lekin bizga joy bo'lmasa, nima qilaylik?" deb. Unda Muhammad alayhissalom aytdi: "Unda jipsroq o'tiringlar. Boshqalar ham o'tirishi uchun. Chunki agar 8 kishi yog'ochda o'tirsa-yu 2 kishi yerda o'tirsa, sizlardan pastda o'tirsa, demak bu tenglik emas. Hamma teng bo'lishi kerak. Shuning uchun hamma yog'ochda o'tirsa, kerak bo'lsa siqilib o'tiringlar. Musulmonlar Xudoni oldida teng va o'tirganimizda ham hamma teng bo'lishi kerak. Agar kimdir stulda o'tirsa, kimdir esa yostiq ustida o'tirsa, bu tenglik emas. Bu hadisni eshitganimdan keyin men nima qilishni boshladim? Bu hadisni eshitganimdan keyin har safar menikiga mehmonlar kelganda, agar kelayotgan mehmonlar soni uyimdagi stullar sonidan ko'p bo'lsa, men stullarni hammasini olib tashlardim va hammamiz yerga ko'rpachalarni to'shab, katta dasturxon to'shab, dasturxon atrofida o'tirardik va hammamiz teng bo'lardik. Hech kim stulda o'tirmasdi. Nimaga? Oramizda tengsizlik bo'lmasligi uchun. Endi diqqat qiling. Men bilishimcha, hech bir dinda, hech bir fikrga bo'ysunishda yoki hech bir harakatda asoschining hayotiga islomdagidek e'tibor beradigan yo'nalish yo'q. To'g'ri, biz Iso Masihning harakatlariga e'tibor qilamiz, uni hayotini izdoshlarimiz. Lekin biz uchun Iso Masih qanday kiyingani, qanday qo'lini yuvgani va yoki mana shu mayda-chuyda narsalarga biz e'tibor bermaymiz. Islomda esa-chi? Islomda Muhammad alayhissalomga taqlid qilish juda ham muhim. Nimaga? Chunki bizning hayotimizning har bir jabhasi Muhammad alayhissalomga, Xudoning irodasiga bo'ysungan bo'lish kerak. Muhammad alayhissalom esa u birinchi musulmon va uning hayoti Xudoning irodasiga bo'ysungan bo'lgan. Shunday qilib, Muhammad alayhissalom birinchi musulmon va biz undan o'rnak olishimiz kerak. Menda savol bor. Nima, endi musulmonlar albatta birinchi o'ng oyog'ini, keyin chap oyog'ini kiyishlari kerakmi? Va ikkinchi savol, Muhammad alayhissalom hayoti haqida, qanday kiyinganligi haqida yozilgan biron bir kitoblar bormi? Bu ikki savolga ham javob ha. Birinchidan, agar biz har bir musulmon Xudoning irodasiga bo'ysunishni xohlasak, u holda Muhammad alayhissalomga o'xshab harakat qilishimiz kerak. Va shu bilan birgalikda muqaddas hadis kitoblar bor. Unda Muhammad alayhissalomning ishlari, qilgan kiyimlari, amallari yozilgan. Va ko'p haqiqiy musulmonlar bunga e'tibor berishadi. Biz Qo'shma Shtatlarda ko'p ko'ramiz. Ko'p insonlar
bosh kiyim kiyib yurishadi, do'ppi kiyishadi. Nimaga? Chunki Muhammad alayhissalom xuddi shunday kiyingan. Kimdir bunga jiddiy qaraydi, kimdir bunga unchalik jiddiy qaramaydi. Lekin umumiy yo'nalish aniq. Muhammad alayhissalomga tahdid qilish. Shu yerda diqqat qiling. Shuning uchun agar siz Muhammad alayhissalomni tanqid qilsangiz, shu orqali siz nima qilgan bo'lasiz? Siz shu orqali butun musulmonlarni hammasini, har bir musulmonni siz tanqid qilgan bo'lasiz. Chunki har bir musulmon Muhammad alayhissalomga tahdid qiladi. Qaytaraman, shuning uchun siz Muhammad alayhissalomni tanqid qilish orqali butun musulmonlarni tanqid qilasiz. Agar sizning qo'shningiz musulmon bo'lsa, siz nafaqat Muhammad alayhissalomni tanqid qilasiz, balki o'zingizning qo'shningizni ham tanqid qilgan bo'lasiz. Azizlar, kecha sizlar bilan birgalikda biz Dat gazetasida bosib chiqilgan Muhammad alayhissalomning karikaturasi haqida gaplashgan edik. Albatta, buni masihiylar bosib chiqarmagan, buni iymonsiz odamlar, xudoni bilmaydigan odamlar bosib chiqargan. Lekin butun dunyo islom musulmonlarining bunga javobi juda ham qattiq bo'ldi. Nimaga? Chunki bu odamlar Muhammad alayhissalomni tanqid qilish orqali butun islom dunyosini, butun musulmonlarni tanqid qildi. Shuning uchun azizlar, sizga Muhammad alayhissalomning hayotidagi biron bir narsa tushunarsiz bo'lsa yoki siz u bilan rozi bo'lmasangiz, bu haqda juda ham donolik bilan, kamtarlik bilan gapirishingiz kerak. Muhammad alayhissalomga nafaqat taqlid qilishimiz kerak, balki Qur'oni Karim va islom ta'limoti dunyoga kelgandan keyin shunday bir ta'limot paydo bo'ldi. Bu ta'limot Muhammad alayhissalomning gunohsizligi haqida. Lekin bu ta'limot haqida Qur'oni Karimda hech narsa yozilmagan. Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomni gunohsiz bo'lgan deb ta'kidlamaydi. Ko'pgina islom mazhablarida Muhammad alayhissalom vositachi o'rnigacha ko'tariladi. To'g'ri, Qur'oni Karimda yozilgan Xudo va inson o'rtasida vositachi bo'lmaslik kerak deb. Lekin shu bilan birgalikda Qur'oni Karimning o'zida yozilgan vositachi bo'lmaydi, agar Xudoning o'zi qo'ymasa. Va ko'p ilohiyatchilar Muhammad alayhissalomning borligini ular vositachidek qabul qilishadi va Muhammad alayhissalom vositachi o'rnigacha ko'tariladi. Biz sufiy ta'limot haqida gapirganimizda bu haqda yana chuqurroq gapiramiz. Va ko'p musulmonlar ichida mana shu vositachi ta'limoti fikri bor. Va bu haqda Muhammad alayhissalom aytadi. To'g'ri, Muhammad alayhissalomni Xudoga tenglashmaydi, lekin Muhammad alayhissalomni xuddi vositachidek qabul qilishadi. Video seminariya TVS xayrli loyihadir. Biz birgalikda masihiy ta'limni hamma bobligini va butun dunyo bo'ylab yuzlab xizmatkorlarni tayyorlaymiz. Bizning loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ihson qilish? 3w.tvsseminariya.com saytidan topasiz. Endi do'stlarimiz, biz 4-chi bizning rejamizning 4-chi bo'limiga o'tamiz. Qur'oni Karimda yozilishicha Iso Masih Muhammad alayhissalomning kelishini oldindan aytib bergan va Muhammad alayhissalom haqidagi bu ochiqlikni topish uchun musulmonlar Injilni qayta-qayta o'qishadi va Injilda ichidan bitta oyatni topadi. Bu Yuhanna bayon etgan xushxabar 14-bob 16-chi oyat. Men otamga murojaat qilaman va u tavbat sizlar bilan qoladigan boshqa yupotuvchini yuboradi. 17-chi oyat. Bu yupotuvchi haqiqat ruhidir. Dunyo uni qabul qila olmaydi, chunki uni na ko'radi, na biladi.
sizlar esa uni bilasizlar, chunki u sizlar bilan doim birgadir. U ichingizda yashaydi. U yupatuvchi va 16-bobda bu haqdagi va'dani eshitamiz. Mana u yupatuvchi. Bu yerdagi mana shu yupatuvchi kelishi haqidagi va'dani musulmonlar aytadiki, bu yerda Muhammad alayhissalom haqida gap boryapti deydi. Lekin aslini olganda bu yerda muqaddas ruh haqida yozilgan. Ayrim musulmon olimlari bu narsani o'zining fikrini isbotlash uchun grek tiliga murojaat qilishadi. Grek tilida grek so'zini men lotincha harflar bilan yozaman. Parakletos. Parakletos bu yupatuvchi. Parakletos keladi, yupatuvchi keladi. Buni har xil tarjima qiladi, lekin asosan asosiy tarjimasi u yupatuvchi. Musulmon olimlari aytishicha ularning tadqiqotlari shuni ko'rsatdiki, haqiqiy so'z u yerdagi paraplutos bo'lgan. Paraplutos bo'lgan. Buning tarjimasi ulug'langan, ulug'langan degan ma'noni bildiradi. Ahmed esa ulug'langan yoki nomi ulug'langan deb tarjima qilinadi. Ahmed esa Muhammad alayhissalomning ikkinchi nomi. Shunday qilib Muhammad alayhissalom bu Ahmed, Ahmed esa bu ulug'langan, ulug'langan esa Periplutus. Demak, Ahmed Muhammad bitta bo'lgani uchun Periplutus bu Muhammad alayhissalom haqidagi ochiqlik deb bilishadi. Oldindan aytilgan payg'ambarlik deb bilishadi. Muhammad alayhissalom haqida nom so'z ketganda men hamisha mana shu dalillarni eshitaman. Men Pensilvaniyada masjidda bo'lgandim, Hesburgda va imom mana shu haqida gapirishni boshladi. Va Iso Masih qanchalik Muhammad alayhissalom kelishini kutganligini va buni bu haqda payg'ambarlik qilganligini oldindan aytganini, hattoki u ko'z yoshlarini artib yig'ladi va mana shu masihiylar Iso Masihning gaplarini o'zgartirib qo'ydi va yupatuvchi deb yozib qo'ydi ulug'lanuvchining o'rniga deyishdi. Aziz birodarlar, men o'ylayman juda ham aniq qilib va katta bir ishonch bilan biz aytishimiz kerak. Bu noto'g'ri. Mana bu so'z. Mana bu so'z. Hech joyda Periplutus deb yozilmagan. Hech joyda bizda 5000 dan ortiq qo'l yozmalar bor. Va bular har xil tillarda, grek tilida, siriya tilida, lotin tilida va hamma mana shu qo'l yozmalarda Parakletus deb yozilgan. Yupatuvchi deb yozilgan. Va buni hech kim o'zgartirmagan. Va Iso Masih hech qachon ulug'lanuvchini yuborishni va'da bermagan. U aksincha yupatuvchini yuborishni va'da qilgan. Va 14-bobda, 16-bobda Yuhanna bayon etgan xushxabarning u yerda aniq yozib qo'yilgan bu muqaddas ruh haqida ketayotgan haqida va muqaddas ruh kelib insonlarni gunohlarini ochib beradi, u jamoatni yetaklaydi va shu bilan birgalikda Iso Masihning so'zlarini eslatadi. Qaranglar, mana shu narsalar 50-chi kunda amalga oshdi va hozirgi kungacha muqaddas ruh jamoatning ichida ishlab kelmoqda. Iso Masih muqaddas ruhni kelishini oldindan aytgan va men musulmon birodarlarimizga yalinaman. Muqaddas kalomni o'zgartirmanglar, o'zgartirmanglar.
Çünkü mukaddes kitapta hiç kanday periplutus degen söz yok. Aziz Müslümanlar, mukaddes kalamını kanday bolsa şundayligicha kabul qilinglar. Ve men ularga aytaman. Men sizlarga dostona aytaman ve açık aytmoqchiman. Hech qachon mukaddes ruh bu inson deb. Mukaddes ruh bu inson emas. Mukaddes ruh bu Xudoning insonlar orasidagi harakati. Iso Masih bu yerda muqaddas ruhning kelishi haqida oldindan aytgan va u Xudoning ishlarini yer yuzida davom etkazishi kerak edi. Va muqaddas ruhsiz hech bir inson haqiqatni anglab yeta olmaydi. Va sen haqiqatni anglaganingda qalbing ochiladi. Va seni qalbing tuvba qilishga tayyor. Men bir musulmon loyihachi olimi bilan gaplashdim va u aytibdi, biz musulmonlar muqaddas ruh haqida hech narsani bilmaymiz dedi. Va demak biz uchun haqiqat yopiqmi dedi. Ha, albatta siz uchun haqiqat yopiq. Buning uchun eng avvalo muqaddas ruhni qabul qilish kerak. Qanday qilib muqaddas ruhga ega bo'lish mumkin? Eng avvalo undan so'rash kerak. So'rash kerak, haqiqatni ochib ber deb. O'shanda Muqaddas ruh sizni qalblaringizni ochadi va siz haqiqatni ko'rasiz. Lekin hech qachon muqaddas ruhni inson deb ta'kidlashmaslik kerak. Shuning uchun Iso Masih bu yerda muqaddas ruh haqida gapirgan. Muqaddas ruh Xudo insonlar orasida degani. Endi savollar. Aytingchi, musulmonlar o'zini tadqiqotlarini nimaga asoslashadi va mana shuni qanday qilib isbot qilishadi? Hech qanday asos yo'q buning uchun. Onda qayerdan oldi ular asosini, nimaga asoslashdi? Ularda faqatgina taxmin bor, hech qanday asos yo'q. Matnshunoslik tadqiqoti bo'yicha ular noto'g'ri, hech qanday asossiz. Mana men o'qiyotgan Yusuf Ali, Qur'on Karimga izoh yozgan Yusuf Ali aytadiki, bizning olimlarimiz shunday deb aytishadi deydi, lekin hech qanday bunga asos yo'q. Hech qanday matnshunoslik tadqiqoti tarafidan unga asos yo'q. Va hattoki eski qo'lyozmalarda bunday yozuvlar yo'q. Hech qanday. Men o'ylayman, faqatgina insonlar u yerdan o'zining fikrlariga asos qidirgan va mana shunday faraz, ularning faraz. Men sizlarga aytmoqchiman, biz o'zimiz eng avvalo tushunishimiz kerak va o'zimiz iymonimiz komil bo'lish kerak bu narsada. U yerda Hech qanday o'zgarish yo'q. Musulmonlar bizga aytadi, muqaddas kalomni o'zgartirmanglar deb. Men aytaman, ha, birodarlar, mana siz o'zgartirmanglar muqaddas kalomni deb. Chunki bu yerda parakletos, yupatuvchi degan yalinaman sizlardan deb aytaman. Biz agar musulmonlarga muqaddas kalomni o'zgartirmanglar deb ularga aytsak, ular xafa bo'lmaydimi? Aslini olganda men ularni hech narsada ayblamayman, faqat men tinchlik bilan ularga aytaman, birodarlar, do'stlarim, muqaddas kalomni o'zgartirmaylik, kelinglar. Sizlar ham o'zgartirmanglar, biz ham o'zgartirmaylik. Chunki bu yerda parakletus deb yozilgan. Shu bilan darsimiz tugadi.